Dunyoning eng katta yo'lovchi samolyoti Airbus 380 knopkalardan boltlarigacha, o'rindiqlardan tortib dvigatellarigacha bo'lgan 30 ta davlatdagi 1500 ta kompaniya tomonidan yetkazib berilgan, taxminan 4 millionga yaqin qismlari birlashtirib ishlab chiqarilgan ulkan uchar pazldir. Ikki qavatli bahaybat qushning qanotlari Uelsda, 3 ta alohida qismdan iborat gavdasi Gamburg va Saint-Nazerda, gorizontal dumi Kadizda, vertikal dumi esa Gamburgda ishlab chiqarilgan. Uning barcha qismlarini Tuluzadagi yakuniy yig'ish liniyasiga yetkazish o'ta katta e'tibor talab qiladigan qiyin logistika jarayonidir. Faol foydalaniladigan barcha yo'lovchi va yuk samolyotlari dunyo bo'ylab minglab kompaniyalar tomonidan yetkazib beriladigan qismlarini yakuniy yig'ish liniyalarida birlashtirish orqali ishlab chiqarilgan. Unday bo'lsa, bu gigant qushlarning bahaybat qismlari ular ishlab chiqarilgan joydan yakuniy yig'ish liniyalariga qanday yetkazib beriladi? Bugun men sizni gigant yuk samolyotlari bilan tanishtiraman. Ularga samolyot tashuvchi samolyotlar ham deyiladi. Bu sohada amerikalik ishlab chiqaruvchi Boeing o'zining Dreamlifter, yevropalik ishlab chiqaruvchi Airbus esa Beluga modellari bilan ajralib turadi. Bundan tashqari, Ukrainaning rahmatli Antonov 225 va American Aerospace Lines kompaniyasining Super Guppy samolyotlari butun dunyoda e'tiborni tortadigan yirik yuk samolyotlari ro'yxatida turadi. Ismini oq kit turi bo'lgan Belugalardan olgan va uchar kit nomi bilan mashhur Airbus Beluga samolyotlari Airbus 300 modeli asosida ishlab chiqilgan. Airbus samolyotlarining parchalarini Tuluza va Gamburgdagi yakuniy konveyeriga tashish uchun 1992-yilda ishlab chiqarish boshlangan. İlk parvozini 1994-yil 13-sentyabrda amalga oshirgan Belugalardan 5 dona bor. Ular Airbusning ishlab chiqarish korxonalari orasida kuniga 5 marta, haftasiga 6 kun parvoz qiladi. Airbus ortib borayotgan samolyot buyurtmalarini hisobga olgan holda Beluganing yangi avlod versiyasi Beluga X-Large ni ishlab chiqardi. Ishlab chiqarish dasturi 2014-yil noyabr oyida boshlangan va 2018-yil 19-iyulda ilk parvozini amalga oshirgan. Beluga X-Large Airbus 330-200 modeli asosida ishlab chiqilgan. Beluga samolyotlari o'rnini bosuvchi jami 6 ta Beluga X-Large samolyotlari 2022-yildan buyon Yevropada 11 ta nuqta orasida parvoz qiladi. 20 mingdan ortiq Airbus xodimlarining ovozlari sababli jilmaygan kit bo'yoqlari bilan ommaga tanishtirilgan Beluga X-Large samolyotlari mavjud Belugalarga qaraganda 30% ko'proq yuk tashiydi. 4000 km parvoz masofasiga ega bo'lgan Beluga X-Large 3 metr uzunligi bilan Belugadan 7 metr uzunroq. Beluga X-Large nafaqat yoqimtoy, balki Belugalardan ancha funksionaldir. Uning aerodinamik samaradorligini oshirish uchun kokpit qismi pastroq tushirildi va gavda kengligi 1 metr orttirilib 8.8 metrga yetdi. Airbus 330 samolyotlarida ham qo'llanilgan ikkita Rolls-Royce Trent 700 dvigateldan kuch oladigan va balandligi 18.9 metr bo'lgan Beluga X-Large bir vaqtning o'zida Airbus 350 ning ikkala qanotini ham tashiy oladi. Mavjud Beluga samolyotlari faqat bitta qanotni sig'dira olar edi. Beluga X-Large ning ishga tushirilishi va 2024-yildan boshlab Airbus Beluga Transport nomli mustaqil aviakompaniyaning tashkil etilishi Airbus uchun strategik o'zgarishlarni anglatadi. Turli sohalardagi korxonalar endi o'zlarining katta yuk tashish ehtiyojlari uchun Beluganing ajoyib imkoniyatlaridan foydalanishlari mumkin. Bu Airbusni ushbu ixtisoslashgan transport bozorida birinchi o'ringa qo'yadi. Boeing 747 va Antonov 124 Ruslan kabi raqobatchilar Belugaga o'xshash burundan kargo yuklash imkoniyatlarini taklif qilsa-da, Beluga X-Large'ning noyob yuk tashish hajmi va ta'sirchan samaradorligi uni chinakam kuchli raqobatchiga aylantiradi. Amerikalik ishlab chiqaruvchi Boeingning ulkan yuk samolyoti Dreamlifter 747-400 modeli asosida ishlab chiqarilgan. Ayniqsa 747 Dreamliner komponentlarini quruqlik va dengiz orqali tashishda vaqtni behuda sarflashning oldini olish uchun foydalaniladigan Dreamlifter 71 metr uzunligi bilan dunyodagi eng uzun yuk samolyoti unvoniga ham ega. Qanot kengligi 64 metr bo'lgan 4 dvigatelli gigant yuk samolyotining maksimal uchish og'irligi 365 tonnani va maksimal parvoz masofasi 7800 km ni tashkil qiladi. Birinchi Dreamlifter 2006-yil avgust oyida Tayvan Taoyuan aeroportidagi angarni tark etdi va birinchi parvozini 2006-yil 9-sentyabrda amalga oshirdi. Jami 4 ta Dreamlifter ishlab chiqarilgan bo'lib, uzoq sharqdan taxminan 1 oyda dengiz orqali AQShga yetkazib beriladigan samolyot qanotlari Dreamlifter bilan 10 soat ichida yakuniy yig'ish liniyasiga yetkaziladi. Dreamlifter operatsiyalarini Atlas Air amalga oshiradi. Sovet ittifoqining Buran kosmik kemasini tashish uchun ishlab chiqarilgan Mriya, ya'ni Orzu ismli Antonov An-225 1988-yil 21-dekabrda birinchi parvozini amalga oshirgan. SSRning Buran kosmik kemasini o'lchamlari tufayli avtomobil yo'li bilan tashish imkonsiz edi. Shuning uchun Antonov uni tashish uchun An-225 ni ishlab chiqaradi.
Biroq ishlab chiqarishdan so'ng kosmik dastur to'xtatiladi va samolyot bo'sh qoladi. AN-124 Ruslanning takomillashtirilgan modeli bo'lgan va yuk tashishda foydalanilgan ushbu samolyotdan faqat bir dona ishlab chiqarilgan. Sovet ittifoqining tarqalib ketishi bilan ikkinchisini ishlab chiqarish hech qachon tugallanmagan. Keyinchalik samolyot ustida qayta ishlanadi va unga katta yuk eshigi o'rnatiladi. Ukrainaning Antonov kompaniyasi tomonidan boshqarib kelingan samolyot noodatiy o'lchamdagi va og'irlikdagi maxsus yuklarni tashish uchun ishlatilgan. 6 dvigateli, 32 g'ildiragi va 88 metr uzunlikdagi qanotlari bilan ushbu qushcha dunyoning eng katta samolyoti unvoniga ega edi. Bo'sh og'irligi 285 tonna bo'lgan bu samolyotning maksimal uchish og'irligi 640 tonnani tashkil qilardi. 15.400 km parvoz masofasi bilan Dreamlifter va Belugani mensimaydigan AN-225 soatiga 850 km tezlikka erisha olardi. AN-225 o'zining 34 yillik umri davomida havoda tashilgan eng og'ir yuk, havo orqali tashilgan eng uzun yuk va shunga o'xshash 124 ta dunyo rekordi o'rnatgan. Rossiya-Ukraina urushi tufayli 2022-yil 27-fevralda Rossiya armiyasi Antonov AN-225 Mriya samolyotiga to'g'ridan-to'g'ri hujum uyushtirdi va ushbu noyob samolyotni yo'q qildi. Antonov 225 ga hujum paytida Antonovning bosh markazi joylashgan Kiyev-Gostomel aeroportidagi angarda muntazam texnik xizmat ko'rsatilayotgan edi. Samolyotning dvigatellaridan biri ta'mirlash uchun yechilgani bois hujum ehtimoli ma'lum bo'lsa-da, samolyotni uchirishning imkoni bo'lmadi. Ukraina 2030-yilgacha foydalanishni rejalashtirayotgan bu san'at asari hozir achinarli vaziyatda. Ikki xil modelda jami 5 dona ishlab chiqarilgan Gapi oilasi samolyotlari aviatsiya tarixida o'z o'rniga ega bo'lgan gigant yuk samolyotlari qatoriga kiradi. Gapi birinchi parvozini 1962-yil 19-sentyabrda Los-Anjelesda amalga oshirdi. Homilador Gapi nomi bilan ham tanilgan yaltiroq kumush rangli qushcha tashqi ko'rinishidan samolyotga emas, balki dirijablga o'xshab ketishi tufayli e'tibor tortadi. Bir NASA xodimi samolyot akvarium balig'i bo'lgan homilador Gapiga o'xshashini aytganidan keyin unga bu ism berilgan. Gapi samolyotlari insoniyatning Oyga sayohatining ajralmas qismidir desak xato bo'lmaydi. Sababi NASA kosmik missiyalarda ishlatiladigan raketa qismlarini tashish uchun foydalanadigan Gapi samolyotlari zavoddan raketa uchirish joylariga yetkazib berish vaqtini 25 kundan 18 soatga qisqartirdi. NASAning fikricha, 1969-yilda insoniyatning Oyga birinchi qo'nishi Gapi samolyotlarsiz hech qachon amalga oshmas edi. Vaqt o'tib homilador Gapi NASAning ehtiyojlarini qondirish uchun yetmay qoldi va 1965-yilda oilaning ikkinchi avlod samolyoti Super Gapi Boeing'ning C-97 harbiy samolyoti asosida ishlab chiqarildi. Bosimlantirilgan kabinasi, yuklarni joylashtirish uchun 110 daraja yon tomonga ochiladigan burni bilan farq qiladigan Super Gapi soatiga 463 km tezlikka va 3200 km parvoz masofasiga ega. Maksimal uchish og'irligi 77 tonna bo'lgan ushbu 4 dvigatelli qushchadan hozirda faqat bittasi faol. NASAning kosmik missiyalarida qo'llaniladigan Super Gapi samolyotlari Beluga samolyotlari ishlab chiqarilishidan oldin Airbusning samolyot qismlarini ham tashigan. Shunaqa gaplar.